fuqaro aviatsiyasi azaldan ulkan sanoat tizimi hisoblangan. Har bir davlat bu sohani rivojlantirishga va doimiy ravishda takomillashtirishga intiladi. Chunki bu nafaqat yuqori daromad olish bilan, balki odamlarga qulaylik yaratish bilan ham bog'liq masaladir. Har bir sohada bo'lgani kabi, fuqaro aviatsiyasida ham yetuk kadrlarni tayyorlash muhim. Toshkent davlat transport universiteti shu maqsadda Fransiyaning Tuluz shahrida joylashgan fuqarolik aviatsiyasi milliy maktabi bilan hamkorlikni yo'lga qo'ydi va tegishli memorandum imzoladi. Prezidentimizning transport sohasida kadrlar tayyorlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ushbu yo'nalishda malakali kadrlar tayyorlash uchun yangi turtki berdi. Imzolangan memorandumning maqsadi haqida Toshkent davlat transport universiteti dekani Nuriddin Abdujabborov quyidagilarni aytib o'tdi. Bu memorandum asosida, demak, O'zbekiston fuqaro aviatsiyasi uchun uchuvchilarni tayyorlash, havo kemalariga texnik xizmat ko'rsatish va havodagi harakatni boshqarish dispetcherlarini tayyorlash bo'yicha hamkorlikda faoliyat olib borish uchun asos bo'ladi. O'zbekistonda bu birinchi marotaba bunaqa shartnoma imzolanishi, sababi O'zbekistonda fuqaro aviatsiyasi uchuvchilari tayyorlanishi shu paytgacha olib borilmagan. Rejaga ko'ra uchuvchilarni tayyorlashda talabalar 2+2 ko'rinishda, ya'ni dastlabki 2 o'quv yilini Toshkentda, keyingi 2 o'quv yilini esa Fransiyaning Tuluz shahrida davom ettirishadi. Ta'lim jarayonida uchuvchilarni tayyorlashdan tashqari texnik eksploatatsiya qilish muhandislari va havo harakatini boshqarish dispetcherlarini tayyorlash ham maqsad qilingan.